Qara, shimon qilish yo'q. Ket. Tillalarni shimon qilish yo'q, hamma faqat. Aka, buni ismi nima? Kiki. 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 Voy, buni shirinligini qaranglar, asalligini. Odamlar maqtanuvdi-yu, mashinasida qo'yib olib, mana biz qo'ynimizga olib o'tiramiz. Asalligini. Tatay, tatay, tatay. Asalchi. Necha oylik bu? Bu ham 5 oylik. 5 oylik shunaqa 5 bo'ladi. oylik. Ani 6 oylik yo'lbarsimiz. Yo'lbars вообще. Ko'rdingizmi? Lekin buni yungi bilan uni yungini farqi bor ekan. U Farqi bor. dag'alroq. Sal kullasa anaqa qilamiz, sartaroshga olib borib, bundoq причёска qilamiz unga, stil qilib. Rostdan? O'shanga hozir o'stiryapmiz. Pol boks qilib orqalarini. Xullas, aysizlar, mana папочка ni qaranglar. Rosa yaxshi ko'raman. Shu til zaboni bo'lmasa ham, зато mehribon bo'ladi bular. Insonlardan ko'ra ming marta zo'r. Rahmat video.